hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Video nomidan ko'rib turibsiz, bugun men sizlardan eng ko'p keladigan savollarga javob beraman azizlar. Ya'ni mana shu Z muallima onlayn kurslarimni tashkil qilganimdan beri botga, o'zimga, umuman videolar izohlari ostida, barcha ijtimoiy tarmoqlarda sizlar eng ko'p yo'llaydigan savollardan biri bu mana shu onlayn kurslarim haqida ma'lumot berish azizlar. Keling, mana shu qisqa videoda to'liq batafsil tushuntirib beraman va menimcha bundan keyin savollar qolmaydi azizlar. Demak azizlar, Z muallima onlayn kurslari qanaqa kurslar? Z muallima onlayn kurslari faqatgina hozircha, faqatgina ingliz tili kurslari. Meni kurslarimda noldan boshlab, xohlasangiz, o'zingiz hozir qaysi darajada bo'lsangiz, o'sha darajadan boshlab yoki maxsus bir yo'nalishdagi kurslarda o'qishingiz mumkin. Keling, kurslar bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Demak, birinchisi Fluent English Just in 3 steps. Ya'ni 3 qadamda mukammal ingliz tili. Azizlar, ushbu kurs umuman ingliz tilidan xabari yo'qlar uchun mo'ljallangan bo'lib, bu kursni biz 3 qismga bo'lib o'rganamiz va bu 3 qism 2-2-2 bosqichdan iborat. Ya'ni bilasiz, ingliz tili 6 bosqichdan iborat. Beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate and advanced. Mana shu 6 bosqichni biz 3 qismga bo'lib 6 oy davomida o'rganamiz. Kurs umuman olganda qaraydigan bo'lsak, har bir bosqich 1 oyga to'g'ri keladi. Ya'niki, bu kurslar biroz tezlashtirilgan. Ya'ni, agar sizni biror bir ma'lumotni olish qobiliyatingiz, o'rganish qobiliyatingiz juda ham sekin bo'lsa, bu kurs sizga to'g'ri kelmaydi. Lekin ilm olishingiz juda ham tez va vaqtingiz juda ham tig'iz bo'lsa, albatta mana shu kursni sizga maslahat beraman. Chunki 6 oy til o'rganish uchun bu juda ham yaxshi muddat hisoblanadi. Ya'ni umuman bilmasdan 0 dan eng yuqori bosqichgacha. Albatta, bundan qisqa vaqtda ham o'rganish mumkin, lekin bundan ham qisqa vaqtda o'rgana bilish uchun siz chet elda yashashingiz, ya'ni o'sha til juda ham ko'p qo'llaniladigan televizorda, ko'chalarda, atrofingiz to'la mana shu til bo'ladigan bo'lsa va kechayu kunduz to'xtamasdan aynan o'sha o'rganayotgan tilingizni ustida ishlasangiz, unda siz undan-da qisqa muddatda albatta o'rgana olasiz. Lekin o'qish, ish, boshqa tashvishlari bor insonga 6 oydan kam muddat biroz masala. Shuning uchun umuman olganda bu 6 oydan kam muddat ichida o'rganishni ham maslahat bermayman. Ya'ni 6 oy 0 dan eng yuqori bosqichgacha o'rganish uchun bu juda ham yaxshi muddat hisoblanadi va mana shu 6 oy to'liq ingliz tilini 0 dan eng yuqori bosqichgacha o'rganib bo'lganingizdan keyin taxminan 2 oy haftada har kun kamida 2-4 soat IELTS'ga tayyorlansangiz, ya'ni IELTS imtihoniga tayyorlanish kursini ham o'qisangiz, siz albatta IELTS'dan eng yuqori natijalarni ola bilasiz azizlar. Va mana shu kursim, demak, 6 oy muddat davom etadi. Haftada 4 kun shug'ullaniladi. 1 soatdan undan tashqari o'zingiz ham albatta uyga vazifalarini bajarishingiz kerak, qo'shimcha o'zingizga yordam berishingiz kerak.
televizor ko'rishingiz kerak ingliz tilida, videolar ko'rishingiz kerak, kitob o'qishingiz kerak, qo'shiq agar yoqsa eshitishingiz kerak azizlar. Albatta o'zingizni mana shu 6 oy davomida faqatgina dars bilan chegaralab emas, balki o'zingizni mana shu muhitga olib kira bilishingiz shart. Nega bunday deyapman? Chunki bilasiz, iyun oyida men onlayn kurslari o'tishni boshladim va bunda bilasizmi, turli xil o'quvchilar bo'ldi. Ya'ni mana shu muddat davomida turli xil o'quvchilar bo'ldi. Shunday o'quvchilar bo'ldiki, o'zlarini men aytgan mana shu barcha vazifalar bilan qamrab olishdi. O'zlariga environment hosil qilishdi. Haftada hech bo'lmasa bir marta ingliz tilida video yoki film tomosha qilishdi. Kitoblar o'qishdi, YouTube'dan juda ko'plab videolar tomosha qilishdi, qo'shiqlar ularni matnlari bilan ko'rishdi. Turli xil testlar yetishdi, mashqlar, grammatika to'la-to'la hamma aytilgan vazifalar bajarildi va hozirda juda ham yaxshi natijaga ega bo'lgan o'quvchilar bor. Lekin afsuski mana shu iyun oyida boshlagan o'quvchilardan ayrimlari aynan boshida kursga qabul qilinib tashlab ketganlar bor. Endi hammada har xil vaziyatlar bo'ldi. Covid bilan og'rib qolganlar bo'ldi. Oilaviy bir voqealar bo'lgan paytlar bo'ldi, o'quvchilar bo'ldi. Yo'q, men o'rgana olmas ekanman deb ham tashlab ketgan o'quvchilar bo'ldi va hozirgacha juda bir sus shaklda. Faqatgina bir soat darsda qatnashib, hatto uyga vazifani bajarmasdan juda bir yengil qarab shug'ullanib kelgan o'quvchilar ham bo'ldi azizlar. Bu albatta vaqtni va mablag'ni havoga sovurish bo'ldi azizlar. Lekin agar sizning niyatingiz jiddiy bo'lsa, jahd bilan 6 oy davomida barcha aytganlaringizni bajarib, ingliz tilini 0 dan mukammal darajaga chiqaman deb o'rganishni niyat qilsangiz, albatta men sizlarni kurslarimda kutaman azizlar. Keling, birgalikda 0 dan boshlab o'rganamiz azizlar. Kursimiz nomi esa American English Just in 8 Hours. Ya'ni Amerika ingliz tilisi atiga 8 soatda. Aysa, bu kursni o'qish uchun ingliz tilidan biroz xabardor bo'lishingiz va umuman American Englishga qiziqishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu asosan Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun mo'ljallangan kurs bo'lib, atiga 8 tagina dars davom etadi va bunda men aynan American English va British English yoki umuman har qanday Englishni farqlarini ko'rsatib beraman. Bu kurs juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman, chunki ko'pchilik mana shu Amerikada istiqomat qilayotgan o'quvchilarim ha, albatta foydali bo'ldi deb izoh berishdi. Chunki biz mana O'zbekistonda yashaymizmi, Rossiyada yashaymizmi, Turkiyada yashaymizmi, Dubayda yashaymizmi, qayerda yashasak ham biz ingliz tilisini o'rganamiz. Ya'ni britan ingliz tilisini, British Englishni o'rganamiz. Juda ham ko'plab kitoblar, ya'ni o'quv qo'llanmalari o'quv markazlarida ham e'tibor bersangiz, aynan Angliya, Britaniya nashriyoti hisoblanadi. Barcha bizga keladigan kitoblar aynan Birlashgan Qirolliklardan keladi azizlar va biz odatda British English o'rganamiz. Lekin hozirda mana bu internetdan qo'shimcha shaklda, boshqa manbalardan, internetdan foydalangan, YouTube'dan foydalangan holda bizda aralashish sodir bo'lyapti. Ya'ni biz American English va British Englishni aralashtirib qo'llanyapmiz va bu albatta biroz chalg'ishlarga olib keladi. Aslida bu unchalik muhim narsa emas, ya'ni as long as you know the language, ya'ni tilni bilgandan so'ng, manimcha farqi
yo'q, ya'ni o'zingizni xohishingizni, o'zingizni fikringizni ifodalab bera olganingizdan keyin menimcha aynan qaysi ingliz tilida gapirayotganingizni menimcha farqi yo'q. Lekin bir tarafdan bu, ya'ni siz gapirarkansiz farqi bo'lmasa, sizga gapirishayotganda siz uchun biroz qiyinchiliklarni tug'diradi. Qanday qiyinchiliklarnimi? Eshiting. Masalan, siz British Englishni o'rgandingiz. Ya'ni juda ham ko'p so'zlar, vocabulary juda ham farq qiladi British English, American Englishdan. Va tasavvur qiling, siz Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib ketdingiz yoki biroz muddatga keldingiz. O'qish uchun, bilmam, ya'ni bir sababla keldingiz. Va albatta, sizda tushunmovchiliklar bo'ladi. Chunki siz umuman boshqa so'zni, o'sha bir predmet nomi o'laroq, bir joy nomi o'laroq siz umuman boshqa so'zni yodlagansiz. Ular esa umuman boshqa so'zni qo'llashyapti. Va albatta, siz xuddi tilni bilmaydigan holatga tushib qolasiz. Va shuning uchun ham azizlar, agar maqsadingiz Amerika Qo'shma Shtatlari bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib ketish, o'qishga borish, ishlashga borish, yashashga borish niyatingiz bo'lsa, azizlar, albatta mana shu kursni men sizga tavsiya qilaman. Chunki bu kursda biz barcha mana shu tafovutlarni, farqlarni o'rganib, ko'rib, bilib olamiz. Va keyingi kursim My Grammar Notes. Albatta, grammar so'zidan tushunarliki, bu kursda biz faqatgina grammatika mavzulariga to'xtalamiz, azizlar. Va bu kurs ham juda ham qiziqarli. Ayniqsa, ingliz tilini yillar davomida o'rganishga harakat qilib, o'rgana olmayotgan, qiynalib ketgan, mavzularni adashtirib, chalkashtirib, qiynalayotgan o'quvchilar uchun mo'jallangan, azizlar. Bu kurs atigi 20tagina darsdan iborat va haftada 4 kun 1 soatdan bo'lib o'tadi. Bu yerda biz 0dan boshlab eng yuqori, eng qiyin mavzugacha o'tamiz, ya'ni ingliz tilidagi barcha grammatika mavzularini ko'rib chiqamiz. Bu kursda e'tibor berishingiz kerak bo'ladigan bir narsa bor. Mana shu 20ta dars davom etarkan bu kurs, ya'ni 5 hafta, 1,5 oy, siz albatta mana shu bor kuchingizni qaratishingiz shart bo'ladi. Chunki bu kursda uyga vazifalar juda ham ko'p, azizlar. Shuning uchun 5 hafta ajratib, barcha mana shu kamchiliklarni ko'rib chiqaman. Ingliz tilimni hozirgi turgan darajamdan eng yuqori darajaga chiqarib olaman degan niyatda bo'lsangiz, azizlar, albatta mana shu kursimni sizga maslahat beraman. Sizlarga juda ham yaxshi xabarim bor, azizlar. Aslida buni Telegram kanalimda e'lon qildim. Bu videoda ham e'lon qilib o'taman. Bilasiz, kurslarga tanlovlar o'tkazib, bepul o'qish imkoniyatini yaratishni juda ham yaxshi ko'raman. Va shu sababli, azizlar, demak, diqqat bilan eshiting va agar siz mana shu narsalarni bajarsangiz, albatta bepul meni kurslarimda o'qish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Demak, birinchi navbatda ijtimoiy tarmoqlarda The Muallima akkauntida juda ham faol bo'lsangiz, siz albatta yutuqni qo'lga kiritasiz. O'tgan o'quvchilarimni imtihonlaridan qo'ygan videoimda ham e'tibor qilgan bo'lsangiz, bir qancha o'quvchilar aynan bepul o'qish imkoniyatini qo'lga kiritib, meni kurslarimga qo'shilishgan va bir marta emas, balki bir necha marotaba ular g'olib bo'lishgan va qayta-qayta g'olib bo'lib, ularning bepul o'qish imkoniyatlari davom etgan, azizlar. Siz ham mana shunday imkoniyatni qo'lga kiritib olishingiz mumkin. Demak, birinchi navbatda Telegram ijtimoiy tarmog'i. U yerga join tugmasini bosib, qo'shilib olishingiz shart. Telegramda yagona shart bu. So'ngra TikTok,
TikTokda bilasiz lug'at yuklab boraman. U yerda men bilan birgalikda so'zlarni yodlab borishingiz shart bo'ladi. Obuna bo'lsangiz bo'ldi. Xohlasangiz like tugmasini bosib qo'ysangiz men xursand bo'laman. Keyingisi esa Facebook. Facebookda bilasiz doim ham post qo'yavermayman. Shuning uchun u yerda faqatgina like va follow tugmalarini bosib qo'ysangiz bo'ldi azizlar. Bu narsa yuklaganimda like tugmasini bossangiz, share tugmasini bossangiz, izoh qoldirsangiz u yerda ham xursand bo'laman. Va keyingisi bizda Instagram. Instagramda qiladigan ishingiz ko'p azizlar. Ya'ni u yerda siz avvalambor follow tugmasini bosishingiz kerak. U yerda 9tagina rasmim bor. O'sha 9ta rasmga like bosib, xohlagan rasmingiz ostida izoh qoldirishingiz kerak bo'ladi. Va keyingisi bizda YouTube. Shu yerda. Ya'ni obuna bo'lsangiz, subscribe tugmasini bossangiz bo'ldi. Izohlar qoldirib, faol bo'lishga harakat qilsangiz, undan ham yaxshi, men xursand bo'lamanizlar. Endi ustoz, g'oliblarni qanday qilib aniqlaysiz desangiz, eshiting. Telegram tarmog'ida kiraman, obunachilar qismida qo'limni aylantirib, xohlagan ko'zimni yumib, xohlagan insonimga bosaman va bosganimdan so'ng kim chiqsa, demak, o'sha g'olib hisoblanadi. Xavotir olmang, u yerda aralash, ya'ni endi obuna bo'lganlar emas, balki aralash tanlash imkoniyati, ya'ni oldin obuna bo'lganlar ham tanlanishi mumkin bo'ladi. TikTokda ham xuddi shu usulda, ya'ni obunachilar ichidan mana shunday aralash qilgan holda belgilab olaman azizlar. Keyingisi bizda Facebook. Facebookda ham xuddi shunday shaklda amalga oshadi. Faqat u yerda oxirgi mana bu notifications qismi bor. Ya'ni bildirmalar, o'sha videolarimni like bosgan, follow qilganlar ichidan aralash qilib belgilab olaman azizlar. Va Instagramga keladigan bo'lsak, Instagramda ikki xil usulda tanlash amalga oshiraman. Ya'ni aslida oldin faqatgina mana bu like'lar, izohlar orqali tanlayotgan edim. Lekin g'oliblar sonini yanada ko'paytirishni xohladim va e'tibor qiling. Albatta, mana shu qoldirgan izohlaringizdan, like'laringiz ichidan tanlab olaman bir insonni. Balki ikki, ko'ramiz. Kayfiyatimga bog'liq. Va azizlar, stories, ya'ni 15 soniyalik istoriya qismida yashirin bir bildirmalar berib boraman. O'sha yerdan kim birinchi bo'lib topib, o'shani Zey muallima adminga Telegram orqali yuborsa, u inson ham g'olib hisoblanadi. Xuddi shu usulni YouTube'da ham amalga oshiramiz. Ya'ni bundan keyingi chiqadigan videolarga juda ham diqqatli bo'ling. Va birinchilardan bo'lib ko'rishga harakat qiling azizlar. Va mana shu video davomida yashiringan promokodni, ya'ni sirli kodni topsangiz va birinchi bo'lib Z muallima adminga Telegram orqali yuborsangiz azizlar, siz bepul o'qish qo'llanmasini o'zingiz xohlagan kursga bepul o'qish qo'llanmasini yo'llanmasini kiritasiz azizlar. Diqqat bilan videolarni tomosha qilamiz. Mana shunaqa. Hozircha mana shu 3ta kursni sizga tavsiya qilaman azizlar. Fluent English just in 3 steps. 3 qadamda mukammal ingliz tili. American English just in 8 hours. 8 soatda amerikan ingliz tilisi va My Grammar Notes. Bu yerda biz ingliz tilidagi barcha mavzularni ko'rib chiqamiz azizlar. 20tagina dars davom etadi. 5 hafta. Bu kurslardagi barcha materiallar, o'quv qo'llanmalari men tomonimdan Telegramda kanal tashkil qilinadi. U yerga yuklanib boriladi. Konspektlar, qo'llanmalar, vazifalar hamma-hammasi va birgalikda mazza qilib o'qishingiz mumkin bo'ladi. Undan
tashqari azizlar, mana shu YouTube'da subscribe, obuna bo'lmoq tugmasi yonida agar join tugmasini ko'rsangiz, ya'ni qo'shilish, obuna bo'lish, a'zo bo'lish, a'zo bo'lish tugmasini ko'rsangiz, albatta qo'shilib oling, lekin bunda arzimagan bir miqdorda pul to'lashingiz kerak bo'ladi, chunki bu yerda men aynan mana shu Raymond Murphy'ning kitoblariga asoslangan holda grammatika darslarini berib boryapman azizlar. Oyiga arzimagan miqdorda pul o'tab, siz birgalikda grammatika mavzularini o'qishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda biz mana shu kitobdagi barcha grammatika mavzularini o'tamiz, grammatika mashqlarini bajaramiz, analiz qilamiz, har birini yaxshilab tushunib olishga harakat qilamiz azizlar. O'ylaymanki, bu kurs ham sizga manzur keladi. O'ylaymanki, kurslarim haqida to'liq ma'lumot bera oldim va yana agar savollaringiz bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoling. Azizlar, agar siz meni har qanday kursimda tahsil olsangiz, speaking clublarimda bepul o'qish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Ha, Ze muallima har dushanba Toshkent vaqti bilan soat 9:00 da speaking clublarni tashkil qilgan. Bu speaking clublari barcha meni kursimda o'qiyotgan o'quvchilarim uchun bepul, lekin kursimda o'qimaydigan kuzatuvchilarim uchun esa 10,000 so'm, ya'ni oyiga 10,000 so'm evaziga siz maroqli suhbatga ega bo'lishingiz mumkin. O'zingiz tasavvur qiling, issiqqina choy, qahva, sevimli shirinlik va dildan turli xil mavzulardagi suhbat. Menimcha, bu praktika uchun, amaliyot uchun eng yaxshi usul. To'lovlar masalasiga keladigan bo'lsak, azizlar, kurslarimga to'lovlar pul o'tkazmasi orqali amalga oshiriladi, ya'ni click, payme, apelsin va shunga o'xshash va hokazo ilovalar orqali men sizga karta raqamini beraman, o'shanga pulni o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Speaking Club da bo'lsa, to'lovlar PayMe ilovasi orqali amalga oshiriladi. PayMe ilovasiga kirsangiz, education, ya'ni ta'lim qismiga o'tganingizda, u yerda Z muallima deb qidirsangiz, mening logoim chiqib keladi nomim bilan. O'sha yerda to'lovni amalga oshirgan holda screenshot qilib, ismingiz va familiyangiz bilan Z muallima adminga Telegram orqali yuborsangiz, sizni Speaking Club'ga qo'shib qo'yaman. Va hozircha shu azizlar, barchangizni kurslarimda kutib qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling.